Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Bilasizmi, so'nggi yillarda Amerikaga kelayotgan turistlar orasida ham xitoyliklar juda ko'p. Bu esa iqtisod uchun albatta foyda. Shu bois amerikalik tadbirkorlar ham xitoylik sayyohlar ko'nglini ovlash bilan band. Los-Anjelesga borgan kishi ko'plab kinostudiyalarni, Gollivudning shuhrat yo'lagidagi yulduzlarni hamda son-sanoqsiz xitoylik sayyohlarni ko'radi. Los-Anjeles turizm kengashi a'zosi Mark Liberman deydiki, Xitoydan bu shaharga kelayotgan sayyohlar soni yildan-yilga ko'payib boryapti. Odatda ular San-Fransisko, Nyu-York va Washingtonni ham borib ko'radi. O'tgan yilda 1 milliondan ziyod xitoylik yaxshiga sayohatga kelgan, deydi iqtisodchi Ferdinando Guerra. 2010-yilga qaraganda 2011-yilda 40%ga oshdi. Los-Anjelesdagi Shine Tours turistlar agentligi prezidenti Jozef Chi ham Xitoydan kelayotgan sayyohlar bu yil qariyb 30%ga oshganini aytadi. Xitoy pasporti sohiblari bir kunmas bir kun Qo'shma Shtatlarga tashrif buyurishni orzu qilgan. Xitoy iqtisodi o'sgan sari o'rta xol oilalar, ya'ni chet elga sayohat qilishga qurbi yetadiganlar ko'payapti. Liu Wei shundaylardan. AQSh poydevori mustaqillik va raqobat bo'lib kelgan. Bu yerga kelib o'z ko'zim bilan bir ko'ray dedim. Amerikani ko'raman degan xitoyliklar azaldan serob. Lekin shu yil boshida Amerika hukumati viza olishni osonlashtirganidan keyin sayyohlar soni ancha ko'paygan. Biz xitoylik mehmonlarni yaxshilab kutib olish va sayohat qildirish niyatidamiz. Bu maqsadda studiya xitoy tilida turlar tashkil qilgan. Shu tildagi xaritalarni ham topasiz. Universal studiyasi restoranlarida gamburger va qovurilgan kartoshkadan tashqari xitoy taomlarini ham buyurish mumkin. Montaj Beverly Hills mehmonxonasida xitoy choyi, shu tilda yozilgan kartochkalar va bu tilda gapiradigan xodimlar sayyohlarga muntazir. Mehmonlarning ko'pi eng mashhur va qimmat butiklar joylashgan Rodeo Drive ko'chasida xarid qiladi, deydi bosh menejer Herman Elger. Hamkorlarimizning aytishicha, bu yili xaridorlarning eng katta qismi xitoyliklar. Xitoyliklar Kaliforniyadagi boshqa turistlarga qaraganda 2 baravar ko'proq pul sarflaydi. Bu sayyohlar deb Amerika iqtisodi yiliga milliardlab dollar foyda ko'ryapti. Bu esa AQShliklar uchun yangi ish joylari degani. 2016-yilga borib Xitoydan AQShga keladigan turistlar soni 2 baravar oshadi. Nasiba Tohir, Amerika ovoz televideniyasi.